Hammaga assalomu alaykum, hurmatli rishtonliklar, pulni pulga uradigan biznesmen akalarimizga ikki этажка li magazinimiz sotiladi. Birinchi etaji bor, keyin podvali отдельный, ikkinchi etaji ham bor. Xohlasanglar, bu tomonda ham ko'rinadi, u tomonda ham joyi bor. Bo'lib sotishga ham yoki общий sotishga ham beramiz. Kirish joyimiz mana shu yerdan ikkinchi qavatga chiqib ketiladi. Bu tomonimiz парковка. Bu tomonimiz Vodiy Market tomonidan keladigan joyimiz. Ikkinchi qavatida turibmiz. Mana, xohlasalaring, ikki kishi bo'lib olsa bo'ladi. U tomonni boshqa odam, bu tomonni boshqa odam. Bu joyimizni narxiga kelsak, общий olaman deganga 24 ming dollar baholashibdi. Yarmini olganga 12 ming dollar bo'lishi ekan. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib olishlaring mumkin. Manzilni eslatib o'taman. Vodiy Marketdan kelishda bu tomonda chap qo'lda, Makrodan kelishda o'ng qo'lda, o'rtadagi sariq здание mana. Orqasi katta bozorimiz. Kanalimizga obuna bo'linglar, bundan ham qiziqroq narsalarni qo'yib boramiz, xudo xolasa.